kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari qirq oltinchi test uch valentli metal orto fosfatining malyar massasi uning oksidining malyar massasidan besh gram taqsim molga kam ya'ni besh gramm mol degani bir molni massasi besh gramga kam degan metal oksidini formulasini ko'rsating debdi uch valentli metalni demak oksidini formulasi metal ikki o uch ko'rinishda bo'ladi va fosfatini formulasi esa metal p to'rt ko'rinishda bo'ladi fosfat ham uch valentli metal ham uch valentli bo'lsa indeks qo'yilmaydi hech qanaqa va mana shu ikkalasini farqi massalar farqi besh gramm taqsim molga teng deb aytyapti bu yerda ikkita metal bor metalni massasini agar x deb bo'ladigan bo'lsam buni massasi ikki x plyus qirq sakkiz bo'ladi bu yerda esa x metal bo'ladigan bo'lsa to'qson besh fosfat bor x plyus to'qson besh bo'ladi endi shundan kelib chiqib Bunun massasi k plus to'qson besh va oksidni massasi 2 k plus qirq sakkiz ikkalasini ayirmasi esa beshligi berilgan tenglama tuzamiz demak metal o'rta fosfatning malyar massasi oksididan besh gramga kam demak o'rta fosfat kam ekan 2x plyus qirq sakkiz demak minus ik plyus to'qson besh bu kamligi uchun besh gram chiqishi kerak farqi endi shu tenglamani ishlaydigan bo'lsak agar x bundan ayriladi xni o'zi qoladi 2x dan x ni ayiramiz va 48 dan 95 ni ayiramiz unda 47 chiqadi faqat 95 katta va minus bo'lgani uchun minus qirq qoladi barobar 5 bo'ladi shundan kelib chiqib x barobar bu yoqqa plus bo'lib o'tadi tenglamani o'ng tomoniga ellik ikki bo'ladi va bu yerdan ellik ikki bo'lgan metal xromligini bilishimiz mumkin demak metal xrom bo'lishi kerak va xrom oksidi b javobda berilgan